Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlarimiz! Yangi kelgan корейский stildagi oversize fasonda Adidas двойка larimizdan yaqindan обзор i. Shunaqa 5 xil rangda kelgan. Rasmdagidan tashqari shunaqa chiroyli розовый, серый комбинировка rangimizdan ham qo'shganmiz. Размер lari standart bo'ladi. 52 gacha bo'lgan размер larga bemalol to'g'ri keladi. Oldi orqani yopadi, keng, chiroyli bo'lib turadi. Pastlari hamma shunaqa rezinkasini tortib, joker sifat qilsa ham bo'ladi, кюлот, keng кюлот qilib kiysa ham bo'ladi. Materiali kuzgi ikki ipdan, qizlar, eng yaxshi двухнитка dan tikilgan. Sifatlari, choklarini ko'rsanglar bo'ladi. Rasmdagisi bilan birga bir, originali bilan birga bir chiqqan. Mana, ishtonini choklari, cho'ntaklari, oldidagi choklari rosayam аккуратный tikilgan.